Bo'ldi, bo'ldi, aka. Ey, bo'ldi, bir soatdan keyin dachani egasi keladi. Kimlarni eshitib tayyor bo'lib turasan anaqa? Qaysi turinda shampun bor? Qanday ham yo'q? Yo'q, yo'q, bo'lmaydi menda. Sanda bor, deganman. Pastayanda bo'lgan shampun. Qachongacha o'zlaring parasatlaring ishlab chiqsalaring bo'ladi, to'g'rimi? Mana sen borsan, yo'q, chiqmas. Yo'q, bermayman. Bora, bora, mora, amore. Mora, mora. Bo'la qolsang-chi. Kerasiz xomme, koreyski kubu. Kelta kesi qanaqa shampun ishlatishi biladi. Qomat qizmi? Sochlar mazza qoldi, jigar faqat qolmadi. Rahmat. Anaqa fenini ham berdi. Yo'q, fenim. Bor-u feni. Yo'q, mana. Bola, mana feni. Yo'q, terisga meyapti. Ber, ber, ber.